Yakuniga yetgan haftada quyi palatada ishlar qizg'in tus oldi. Xususan 18-yanvar kuni bo'lib o'tgan Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ishchil islohotlarning huquqiy asoslarini yaratishga qaratilgan muhim qonun loyihalari qizg'in muhokama qilindi. Navbatdagi yalpi majlis muhokamalarida aytildiki, mamlakatimizda erkinlik, ochiqlik va oshkoralik tamoyillarini jamiyat hayotining barcha jabhalarida qaror toptirish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda va jarayonlar ishchil davom etmoqda. Aytildiki, yangi O'zbekiston taraqqiyotining yuksalish bosqichida amalga oshirilayotgan islohot va o'zgarishlarga hamohang tarzda parlament faoliyatida ham ochiqlik va shaffoflik bosh mezonga aylandi. Xususan ijtimoiy tarmoqlar hamda YouTube video hostingida Qonunchilik palatasining rasmiy sahifalari ochildi. Ushbu sahifalar orqali palata majlislari doğrudan doğru yoritib borish amaliyoti yo'lga qo'yildi. 2021 yil 1-dekabrdan boshlab parlament palatalarining majlislarini ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlar orqali jonli efirga uzatish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Jamoatchilik tomonidan palatada ko'rilayotgan masalalar yuzasidan ko'plab fikrlar, munosabatlar, takliflar bildirilmoqda. Majlisda shuningdek Qonunchilik palatasining 2021 yildagi faoliyati sarhisob qilindi va kelgusi rejalar ham belgilab olindi. Kunning ikkinchi yarmida deputatlar bir qator qonun loyihalarini ko'rib chiqdilar. Jumladan pochta aloqasi to'g'risidagi qonun loyihasi o'qishda modda-modda ko'rib chiqildi. Qonun loyihasini demak, jami 29-ta moddada demak, tegishli o'zgarish va qo'shimchalar nazarda tutilyapti. Masalan, mana shu qonun loyihasida demak, Vazirlar Mahkamasining vakolati degan alohida modda bilan to'ldirilyapti va 9-10, 11-chi moddalarni tegishlicha boyitilyapti. Ya'ni pochta aloqasi xizmatlarini ko'rsatish va pochta aloqasi sirini ta'minlash masalalariga qaratilgan alohida modda bilan to'ldirildi. Muhokama qilinayotgan loyihani ikkinchi o'qishga tayyorlash jarayonida 10 ga yaqin ishchi guruh yig'ilishi davra suhbatlari o'tkazildi. Ularda loyihani yanada takomillashtirish, maromiga yetkazish, pishiq puxta holiga keltirish bo'yicha ko'plab taklif va tavsiyalar berildi. Deputatlarning aytishicha, qonun loyihasining qabul qilinishi O'zbekistonda 2021-2023 yillarda pochta aloqasi sohasini rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasini hamda ratifikatsiya qilingan 4 ta xalqaro shartnomalar doirasida pochta aloqasi xizmatlarini ko'rsatish tizimini tubdan takomillashtirishga xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasining fuqaro kodeksiga qiynoqqa solishdan jabrlanganlarga yetkazilgan zararni qoplash tartibini takomillashtirishga qaratilgan qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasining muhokamasi ham qizg'in kechdi. Ushbu qonun loyihasining qabul qilinishi jabrlanuvchilarning huquqiy himoyasini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Shuningdek, deputatlar O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasini ham birinchi o'qishda ko'rib chiqishdi. Korrupsiya qarshi kurash agentligi davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyati ochiqligi to'g'risidagi qonunchilikni talabini buzganlik uchun mansabdor shaxsga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risida bayonnoma rasmiylashtirish huquqi berilyapti. Shu bilan birgalikda jarima ham miqdori belgilanyapti. Birinchi marta sodir etilgani uchun 3 barobardan 5 barobargacha, takroran sodir etilgani uchun 5 barobardan 10 barobargacha bazaviy hisoblash miqdorida jarima qo'llanishi belgilanyapti. Albatta, bu mazkur qonun loyihasi davlat organlari va boshqaruv organlari ijro etuvchi hokimiyat organlari faoliyatini ochiqlikni ta'minlashga xizmat qiladi va bu borada mansabdor shaxslarning yanada mas'ulligini va javobgarligini oshirishga xizmat qiladi. Xalq vakillarining ta'kidlashicha, qonun loyihasining qabul qilinishi mansabdor shaxslarning ochiqlik borasida belgilangan talab va majburiyatlarini bajarishdagi mas'uliyatini yanada oshirishga xizmat qiladi. Qonun qabul qilindi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisida deputatlar mamlakatimizda xizmatlar sohasini rivojlantirish yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlarning holati to'g'risidagi masala yuzasidan yuborilgan Qonunchilik palatasining parlament so'roviga bosh vazir o'rinbosari, O'zbekiston Respublikasi iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirining javobini ko'rib chiqishdi. Uning javobi ma'lumot uchun qabul qilindi. Jamiyatni qonunlar tartibga solib turadi. Qonun ustuvor yurt hamisha taraqqiyot bosqichlarida rivojlanib boraveradi. Qonunchilik palatasining majlisida ko'rib chiqilgan O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksining 565-moddasiga qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi bilan mavzuni davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksining 565-moddasiga o'zgartirish va qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi. Majlisda deputatlar tomonidan ko'rib chiqilgan dastlabki hujjat. Ikkinchi o'qishda muhokama qilingan mazkur hujjat bilan avtotransport vositalari elektron savdo platformasi orqali ijaraga berilganda shartnomani notarial tartibda tasdiqlash talabi bekor qilinyapti. Bu birinchi afzallik. Xo'sh, mazkur loyiha qonun sifatida amal qilsa, qanday boshqa ijobiy o'zgarishlarga sabab bo'ladi? Qonun bilan avtomata transport vositalarini elektron onlayn savdo platformasi orqali
auksion tartibida ijaraga berilganda notarial tartibda tasdiqlash talabi bekor bo'lyapti. Ya'ni mana hozirgi kunda amalda agar avtotransport vositasini ijaraga bersak, uni notarial tasdiqlash talab etilar edi. Bu tartib ham o'z kuchida qolyapti va shu bilan bir qatorda yangi kiritilayotgan tartib bilan, yangi norma bilan agar elektron savdo platformasida auksion orqali o'tadigan bo'lsa, bu uni natijasidagi avtomototransport vositasini ijaraga berganda notarial tasdiqlanmaydi ve bu fuqarolarga ve tadbirkorlarga bir qator yengilliklarni beradi. Ularni vaqtini tejalishiga sabab bo'ladi. Hamda notarial tasdiqlash uchun ketadigan bojini ham iqtisod qilib qoladilar. Qayd etildiki, qonun loyihasining qabul qilinishi avtotransport vositalarini ijaraga berish bilan bog'liq munosabatlarni yengillashtiradi, ijara bozorini rivojlantiradi. Ushbular hisobga olinib, qonun ikkinchi o'qishda qabul qilindi. 21 yanvar kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi siyosiy partiyalar fraksiyalari yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilda amalga oshirishga davlat dasturining 2021 yilda bajarilishi yuzasidan Vazirlar Mahkamasining hisoboti muhokama qilindi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi fraksiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Hisobotda keltirilgandek, mamlakatimizda koronavirus pandemiyasining ijtimoiy-iqtisodiy vaziyatga ta'sirini yumshatish borasida o'z vaqtida ko'rilgan choralar natijasida 2021 yilda yalpi ichki mahsulot hajmi o'tgan yilga nisbatan 7.4%ga, shundan yalpi ichki mahsulot tarkibida sanoat 8.7%, qurilish ishlari 6.8%, qishloq xo'jaligi 4%ga o'sishiga erishildi. Davlat byudjet xarajatlari 188.7 trillion so'mni, birgina ijtimoiy sohalarga yo'naltirilgan xarajatlar 92.6 trillion so'mni tashkil qildi. Shuningdek, aholi bandligini ta'minlash, yoshlar va ayollarni qo'llab-quvvatlash, ularni tadbirkorlikka jalb etishga qaratilgan tizimli ishlar amalga oshirildi. Birgina o'tgan yilning o'zida 115 mingdan ortiq ish bilan band bo'lmagan fuqaro 40 ta yo'nalishdagi kasb-hunarga, tadbirkorlik ko'nikmalariga o'qishga jalb etildi. Yig'ilishda ta'kidlangandek, barcha sohalar qatori qishloq xo'jaligida ham katta yutuqlarga erishildi. Jumladan 2021 yilda o'zlashtiriladigan va foydalanishga kiritiladigan yer maydonlarining va amalga oshiriladigan tadbirlarning manzilli ro'yxati tasdiqlanib, 274 ming gektar yer maydoni qishloq xo'jaligiga foydalanish uchun kiritildi. Yig'ilishda keltirilgan tahlillar fraksiya a'zolari tomonidan atroflicha ko'rib chiqilgan holda Vazirlar Mahkamasining hisoboti ma'qullandi. Fraksiya yig'ilishida shuningdek ko'p kvartirali uylarni boshqarish tizimi takomillashtirilishi munosabat bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi aholini va hududlarni tabiiy hamda texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish to'g'risidagi qonun loyihalari ham qizg'in muhokama qilinib, deputatlar tomonidan ma'qullandi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi Adolat Sotsial-demokratik partiyasi fraksiyasining navbatdagi yig'ilishi video konferens aloqa shaklida o'tkazildi. Fraksiya a'zolari 2021 yil ham butun dunyo hamjamiyati singari mamlakatimiz uchun pandemiya sabab sinovli yil bo'lishiga qaramasdan davlat dasturining xalqimiz turmush farovonligini oshirish va jamiyatda islohotlarning amalga oshirilishiga oid bandlari o'z vaqtida bajarilishini ijobiy baholadilar. Jumladan, elektron hukumat tizimini takomillashtirish yo'nalishida idoralararo elektron hamkorlikni rivojlantirish, ko'rsatilayotgan elektron davlat xizmatlari sifatini oshirish va ro'yxatini kengaytirish, aholi va tadbirkorlik subyektlari bilan bevosita aloqasiz o'zaro munosabatlarni amalga oshirish shakllari hamda masofaviy xizmatlar kengaytirildi. Bu esa o'z navbatida bugungi pandemiya sharoitida fuqarolarimizga ko'plab qulayliklarni yaratib berdi. Shuningdek, davlat dasturining partiya saylovoldi dasturi bilan hamohang bo'lgan inson huquqlari va erkinliklarni himoya qilish mexanizmini yanada takomillashtirish maqsadida O'zbekiston Respublikasining fuqaroligini berish tartibini takomillashtirish borasidagi islohotlarni ishchil davom ettirish maqsadida muayyan ishlar amalga oshirildi. Yig'ilish davomida deputatlar 2021 yilgi davlat dasturining ayrim bandlari o'z vaqtida bajarilmaganligi va muddati uzaytirilganligiga tanqidiy yondashdilar. Qizg'in bahs va munozaralar tarzida bo'lib o'tgan fraksiya yig'ilishida davlat dasturining kechiktirilgan bandlarini qisqa fursatlarda amalga oshirish yuzasidan taklif va tavsiyalar bildirildi. Muhokamalar yakunida hisobot fraksiya tomonidan ma'qullandi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi Milliy tiklanish demokratik partiyasining ham navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi.
Hukumat hisobotida qayd etilishicha 2021 yilda maktabgacha ta'lim qamrovi 6.1% ga oshirildi. Xalq ta'limida esa milliy o'quv dasturi ishlab chiqildi. Shuningdek, uzluksiz kasbiy rivojlanish elektron platformasi ishga tushirilib, 150 ming nafarga yaqin xodim malakasi oshirildi. Oliy va birinchi toifali o'qituvchilar ulushi 16.6% dan 22.3% ga yetdi. 2021 yilda 25 ta yangi oliy ta'lim muassasalari faoliyat yo'lga qo'yilib, ularning soni 106 taga yetdi. Yoshlarni oliy ta'limga qamrab olish darajasi 9% dan 28% ga oshirildi. Savol-javoblar to'ldirishlardan so'ng deputatlar Vazirlar Mahkamasining hisobotini ma'qulladi. Fraksiya yig'ilishida ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi kodeks loyihasi ham qizg'in muhokama qilindi. Loyihada ayrim ma'muriy huquqbuzarliklar zamon talablari asosida qayta ko'rib chiqilgan bo'lib, bu bilan ma'nan eskirgan, amalda o'z ahamiyatini yo'qotgan yoki fuqarolik va boshqa qonun hujjatlari bilan tartibga solinadigan 33 ta ma'muriy huquqbuzarliklar kodeksdan chiqarilayotgan bo'lsa, obyektiv ehtiyojdan kelib chiqib, 12 ta yangi turdagi huquqbuzarlik uchun ma'muriy javobgarlik belgilanmoqda. Bu kodeksda ma'muriy jarayon ishtirokchilarining huquq va erkinliklarini ta'minlashga katta e'tibor qaratilmoqda. Barcha ma'muriy huquqbuzarlik sodir etish, bu holatlarni rasmiylashtirish, ma'muriy huquqbuzarlarga nisbatan ma'muriy jazo chora qo'llash tizimi, ya'ni proses jarayoni takomillashtirilmoqda. Ularning huquq va erkinliklari, huquq va majburiyatlari aniq tartib bilan berilmoqda. Bu eng muhim o'zgarishlardan biri. Ma'muriy huquqbuzarlikka doir ishlarni yuritish prinsiplari ochib berilmoqda. Ya'ni o'sha ma'muriy huquqbuzarliklarni rasmiylashtirish va ko'rib chiqish vakolatiga ega bo'lgan organlarda xatti-harakatlarini aniq qonun normalari bilan belgilab qo'yilmoqda. Ikkinchi bir muhim o'zgartirishlardan biri ma'muriy jazo tizimi takomillashtirilmoqda. Ma'muriy jazo tizimidan masalan bizda shuncha vaqtlardan beri ishlamay kelayotgan haqqini to'lash sharti bilan ma'muriy huquqbuzarlik ashyosini olib qo'yish jazo tizimi chiqarib yuborilmoqda. Aytilgandek, ilg'or xalqaro amaliyotdan kelib chiqib tayyorlangan loyihaning qabul qilinishi 2030 yilgacha bo'lgan davrda barqaror rivojlanish sohasidagi milliy maqsad va vazifalarga erishish imkonini beradi. Yig'ilishda onlayn ishtirok etgan partiyaning hududiy kengashlari vakillari hamda mahalliy kengash deputatlari ham qonun loyihalari bo'yicha o'z munosabat va takliflarini bildirib o'tdilar. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi fraksiyasi hamda O'zbekiston Ekologik partiyasi fraksiyasining ham navbatdagi yig'ilishlari bo'lib o'tdi. Ta'kidlangandek, hukumat tomonidan davlat dasturi ijrosini ta'minlash yuzasidan muayyan ishlar amalga oshirilgan. Dastur ijrosini ta'minlash va doimiy monitoring olib borish uchun yaxlit tizim yaratilgan. Davlat dasturining 243 ta bandi to'liq bajarilgan. Qolgan 30 ta bandining ijrosini ta'minlash uchun tegishli choralar ko'rilgan. Hisobotni fraksiya a'zolari qizg'in muhokama qilisharkan, yangi ish o'rinlari yaratish orqali bandlikni ta'minlash, ta'lim muassasalarini jihozlash, qishloq shifokorlarga ustama to'lanishi borasidagi ayrim muammoli masalalar bo'yicha hukumat vakillariga murojaat qildilar. Shundan so'ng hisobot deputatlar tomonidan ma'qullandi. Fraksiya yig'ilishida shuningdek bir qator qonun loyihalari ham ko'rib chiqildi. O'zbekiston Ekologik partiyasi fraksiyasining navbatdagi yig'ilishida ham Vazirlar Mahkamasining hisoboti eshitilarkan, dasturda belgilangan tadbirlar ijrosi bilan birga atrof muhitni muhofaza qilish, tabiiy resurslardan oqilona foydalanish va ekologik muammolarni hal etish masalalariga alohida e'tibor qaratilgani aytildi. Hisobotda ta'kidlangandek, Orol dengizi halokati oqibatida yuzaga kelgan ekologik fojialar ta'sirini yumshatishga qaratilgan amaliy harakatlarni qat'iy davom ettirish orqali Orol dengizining qurigan tubida yashil qoplamalar barpo etilgan. Shuningdek, qishloq xo'jaligi ekin maydonlari chetlarida shamol va suv eroziyalaridan himoyalash maqsadida 2021 yilda 250 gektarda ehoda daraxtzorlari tashkil qilingan. Yig'ilishda davlat dasturida belgilangan vazifalarning o'z vaqtida ijrosi ta'minlangani deputatlar tomonidan yuqori baholandi va hukumatning hisoboti ma'qullandi. Parlament kelgusi haftada ham muhim siyosiy jarayonlarga boy tadbirlarni o'tkazishni reja qilgan. Biz esa bu haqda batafsil ma'lumotlarni berib boramiz.